avvaliga yirik alanga, keyin ko'kka kulrang tutun o'rladi. Orasida mushak portlashdagi kabi chaqinlar ko'rindi. Ammo eng yomoni dahshatli portlash keyin ro'y berdi. Portlash ortidan ko'kka o'rlagan qizg'ish jigarrang tutundan bu katta miqdordagi ammonium nitrat ekani ma'lum bo'ldi. Ammonium nitrat o'zi nima? Bu o'g'it. Dunyo bo'ylab dehqonlar uni o'z dalalarida ishlatishadi. O'z holicha u zararsiz. Ammo undan portlovchi narsalar yasash mumkin. Nima uchun ammonium nitrat xatarli? Ayrim holatlarda bu modda beqarorlashadi. Xitoyda ro'y bergan mana bu portlashda Bayrutdagi ammonium nitratning faqat chorak qismi bo'lgan xolos. Ammonium nitrat nima uchun bu yerda bo'lgan? Bunga hozircha aniq javob yo'q. Bandargohning barcha mulozimlari hozir uy qamog'ida va portlash bo'yicha tergov boshlangan. Nima bo'lganda ham ataydan portlatilgan yoki e'tiborsizlik degan taxminlarni rad qilib bo'lmaydi. Mana bu bandargohning fazodan olingan portlashgacha bo'lgan surati. Mana bunisi hozirgi manzara. Vayronalar, butun boshli binolar yer bilan yakson va zararlangan yirik kemaning dahshatli tasviri. Portlash sababi nima bo'lishidan qat'iy nazar, bandargoh tiklanishi uchun yillar kerak bo'ladi.